Bosh miya o'rta arteriya sindromi bosh miya o'rta arteriyasi ichki karotid arteriyaning eng katta shoxi hisoblanadi. U frontal va parietal temporal sohalarining ko'pchilik egri egatlar yuzalarini qon bilan ta'minlaydi. U ichki kapsula va subkortikal yadrolarni qon bilan ta'minotida ishtirok etadi. Turli darajada uning tiqilib qolishi bosh miya infarkti rivojlanishi bilan kechadi. U to'liq medial yoki lateral bo'linishlari mumkin. Shunday sindromlarga bo'linadi.